Avvalambor assalomu alaykum. Meni ismim Bekzod. Men yosh bolaman. Shu yosh bola bo'lish ham sal qiyin. Mana kecha adam oldiga borib, "Ada, bugun o'rtoqlarim bilan soat 9:00 da yig'ilishim bor, ruxsat bering" desam, adam, "Yosh bolaga nima bor ko'chada? Uyda o'tir, kech bo'lganda" deydilar. "Xo'p" dedim. Uyda o'tirsam, bir soatdan keyin adam o'zi chaqirotdilar. "O'g'lim bor, magazinga chiqib ket" deydilar. "Ada, ko'cha qorong'i, qo'rqaman, yosh bolaman" desam, "Qanaqa yosh bolasan, kop-katta bola bo'lib qoldingmi?" deydilar. "Bir soatda-ya, mayli, katta bola bo'lib qolman, lekin yosh bolani hamchi plus tomonlari bor. Mana ulardan bittasi shu cho'nchagimizga 30,000 so'm, 40,000 so'm pul tushib qolsa, endi biz ham har holda o'g'il bolamiz, bolalar bilan yig'ilishib, maslahatlashib Chilonzorga boramiz, kamtir o'ynaganim. Yana yosh bolalarni eng yoqadigan afzal tomoni, mana opam dugonalar keladi, "Bu shirin bola ekan" deb yuzimdan o'sha o'pib olishadi. Bu menga yoqadi, lekin akam ham og'aynlari kelib turadi, "Shirin bola ekan" deb. Bu menga yoqmaydi. Dadam aytishi bo'yicha oldinlari maktabda o'qituvchilarga salom berish boshqacha bo'lgan. Ustoz kirsa hurmat, "Assalomu alaykum" bo'ldi. Hozir bizning paytimizda boshqacha. Ustoz kirsa hurmat, "Assalomu alaykum, hurmatli ustoz". Sezvosizlarmi, azgindan qo'shilyapti. Bu nimadan? Bu biz dangasa ketamiz-ku. Shu salom berib dars tugatib yuborsak. Agar